O'zini urib. Nima deyapsan? Bu erkak haymi? Erkak gapirganda xotin jim turadi. San qayondan bilasan? Bu erkakmi, hezalakmi, a? Bola buniki, bildingmi? Shu qiz bachani mana shu odam tug'dirib qo'ygan haymi? Ye, hey, qaysi mahalla o'zi? Achavodmi? Achavod bizga ни при чем. O'tmaydi. Dadamning mana bu yeriga oshiq moshig'i bo'ladi. Yuraversam, oshiq moshig'ing chiqib ketadi. Oshiq moshig'ing chiqib ketsa, dahaning tizzangga o'padi. Boshingdan oyog'inggacha yaxlit bitta og'iz bo'lasan. Tuzukmi? Hey, kuyov o'lgur. Qamoqdan top kelganing shu megajin bo'ldimi? O'zim ham aytdim-a. Bu alvasini nega ergashtirib yuribdi deb. Hali jiyanimni kuni mana shunga qoladimi?